Shuningdek, bugun Moskvada ikki davlat tashqi ishlar vazirlarining uchrashuvi bo'lib o'tdi. Tomonlar hamkorlikni yanada rivojlantirish masalalarini muhokama qildilar. Tomonlar tashqi siyosiy hamkorlikning dolzarb masalalari, xalqaro va mintaqaviy munosabatlarni o'z ichiga olgan kun tartibidagi asosiy mavzular yuzasidan fikr almashdilar. O'zbekiston Respublikasi prezidentining Rossiya Federatsiyasiga bo'lajak tashrifiga tayyorgarlikning borishi ko'rib chiqildi. Shu nuqtai nazardan vazirlar imzolanishi rejalashtirilgan davlatlararo, hukumatlararo va idoralararo hujjatlar ro'yxatini tasdiqladilar. Shuningdek, idoralararo hamkorlikni ta'minlovchi qator hujjatlar imzolandi.